Assalomu alaykum. Nexia 1 avtomobili sotiladi. 2007-yil ishlab chiqarilgan. Super. Propan gaz balon o'rnatilgan. Zapaskani joyida. Detallari o'ziniki. Sonus motor. Qattiq udari yo'q. Mashina toza. Polni aslijit qilingan, ya'ni bir sirama kraska qilingan. Suyagi butun. Mana ichlari, salonlari chiroyli turibdi. Chiqol taqilgan. Harajati yo'q. Olasiz, minasiz. Mana gentra rol qo'yilgan. Super. Lasetti bar o'rnatilgan. Mana akkumulyatori ham yangi, propan gaz balon, sonus trambler motor. Gidravlika, konditsioneri yo'q. Denovda 39 milliondan qaytgan. 39 millionga berilmagan 45 million so'm aytilyapti. Kapot yo'q, yaxshilar. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 678 67 87. Shu raqamlarga bog'lanib gaplashishingiz mumkin.